Marcel. Yakşam bugünü balık oğuyge bor almasam kere. Kaynanam sanatoriyge dam olgeni kit yaptılar. Ne kılasam balık oğuda? Toppa doğru. Balık oğuyge bormastan turbam üydeyem bayram kısa buladı, dam olsa buladı. Vay. Sağ olayın. Menimcha qahvani yangilashim kerak. Ha, biram ziyraksiz. Tezroq yangilamasangiz, stakanni ham yangilash to'g'ri keladi. Hozir, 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 uzr, uzr. Mayli, Usmon, buni qo'y. Bularni qo'y. Qaynanam ketyapti, deymi? Ne qara? Buni qachon, qayerda bayram qilamiz? Shundan gapir, ochil. Qanaqa bayram? Qaynanam hamma jonivorlarini menikida qoldiryaptilar. Ularga qarashim kerak. Men qara, Usmon. Ayollarga qaraladi. Jonivorlarni boqiladi. Ochil. Uyimda 5 ta ayol bor. Men ularni boqishim kerak. Ha, mayli. Ko'p bo'ladi, pessimist. O'zing bilasan. Bo'pti. O'zingni ehtiyot qil, ko'rishamiz. Yaxshi ham olib qoldim, ha? Lobar. Lobar. Balkim balnishniga chiqarsiz. O'zi shundoq ham balnishnidaman. Uyda yotib yurib zerik. Ishga zerik ketdim. Haliga qahvani yangil olmadim. Boshqa qahva qolmagan ekan. Shunga siz uchun jonivorlarni qanday ovqatlantirish kerak ekanligi haqida ro'yxat tuzdim. Xullas, avikularya populyasi uchun, hasharotim uchun har kuni baqa, qurbaqa sotib olasiz. Madagaskar hasharotlari uchun esa Purpuria Fransiyadan mı? Şunu bolar diyorsunuz. Kurbağa satıp alasız diyenizge de. Kigin bu purpuria şarapam içedi mi? Azizim, ne bolar diyorsunuz. O mutlaka şarap içmeydi. O tamam sorgunu.
Siz havatırlar mıyım? Min canvarlarımla barca içimliklerini muzlatkiçge tayyalap koydum. Unday bolsa biz pupuriz bilan judayam chiqishib ketamiz. Albatta, marhamat. Bu ro'yxat ekan. Judayam yaxshi ayjon. Ko'ngiz to'q bo'lsin. Bularning barchasiga men o'zim ko'z quloq bo'lib turaman. Yaxshilar. Tushundim. Yaxshi dam olib keling. Sizam. Lekin bugun nima gapdir? Ko'rinishingiz juda yomon. Siz dam olishga ketganingizdan so'ng rangi ro'yim o'ziga keladi. O'ylaymanki, bu albatta hazil, to'g'rimi? Dede, belki ısık su koşarmız ha? Mayla, mayla. Uşak o kızım. Vah, vah, vah. Vah. Buladı, buladı. Yeterli kızım. Ah, ah, ah. Bıramaz ha. Bıramaz ha. Dede, belki doktor çakırarmız ha? Doktor? Kim ular? Ben umrum boyu doktorlarga işim düşmeyen. Kim ular? Nima ish qilardi? Qayerda o'tiradi? Umuman ularni tanimayman. To'kirib olganda-chi? To'kirib olganda ularni o'zlari kelishgan. Men ularni chaqirmaganman. Men baribir doktor chaqiraman. Men baribir doktor chaqiraman. Men bu yerdaman. Aha. Uzr. Xo'p. Qani? Tomog'ingizni oching, bir tomog'ingizni ko'rib qo'yaychi. Ya. Menga nega bunaqa qaraysiz? Og'zingizni oching, tomog'ingizni ko'rib qo'yay deyapman. Aha. Xo'p, xo'p, tushunarli. Istma tushiradigan dori ichishingiz kerak. Xo'p. Ha. Suyuqlikni ko'proq iching. Xo'p, suyuqlikni ko'proq iching. Qizlarim, dadangizdan xabar olgani keldingizmi? Ha. Doktor amaki, menga dastxat qo'yib bera olasizmi? Albatta. Albatta. Xo'p. Kichkina ayiqchaga. Voy. Voy. Mana. Rahmat. Arzimaydi. Voy. Bolalarni izolyatsiya qilish kerak. Qizlarim, bir necha kun endi buvingiznikida yashab turasizlar. Ha, aytgancha. Ana bu hasharatlariga sharbatdan berish esinglardan chiqmasin. Menimcha sizga mana bu dorini ham qo'shib yozib berishim kerakka o'xshaydi. Albatta. Ha. Pupuriga zo'do'kondan qurbaqa sotib olish yodinglardan ko'tarilmasin. Iltimos. Sizga bu ikki mahal kamlik qiladigan o'xshaydi-a? Yaxshisi
Dört mahal. Bir günde dört mahal albatta içişingiz kerak. Ha, aytgancha yodimdan ko'tarilibdi. Anavi bog'baga ham chichqon pichqonidan berib qo'yinglar. Chichqon deganda kichik chichqon emas. Kalamushni nazarda tutayapman. Kalamushni. U juda ham xush ko'radi bu narsalarni. Shunday bog'vasa bo'ldi. Mazza qilib yutadi. Menimcha ikki mahal kamlik qiladiganga o'xshaydi sizga. Yaxshisi to'rt mahal, to'rt mahal. Ha, albatta to'rt mahal ichishingiz kerak. Voy! Qiziq, buvimning uylari sug'urta qilinganmikin? Nimaga endi? Men bizni bilaman-da. Qiziq qaysi biri qo'rqimchiliroq ekan-a? Qara. Retro uslub hozirda bu juda ham mashhur. Qaranglar, nima topdim? O, shokolad. Qizlar, to'g'risini aytsam, bu yer menga juda ham yoqyapti. Kim ruxsat berdi sizga ichishga? Kim ruxsat berishi mumkin? Dadamning mazalari yo'q. Bu esa sanatoriyadalar, ozodlik. Menga ham qoldirsoqdan. Yaşasın ozodlik. O'zbekistonlik do'stimizga kubalik do'stlaridan. Voy, qo'yil! Buning ham butun dunyoda do'stlari bor ekan. Xullas, yarim soatdan keyin diskotekada ko'rishamiz. Nima deganing? Atigi yarim soatgami? Yo'q, kechgacha. Negromak anomiya. Su kerakmi? A-a. Hammasini o'chirib bo'ldim. Hammayli. Mana bo'ldi. Bahar diye? Hali yozmaz ku. Aynen açaylik. Hayır ya. Şuraya gel. Kechirasiz. Yaxshimisiz? Ular sanatoriyaga ketishgan edi. Ha, bahona ham tayyor ekanda, a? Nima, ko'chada yomg'ir yog'yaptimi? Hech qanaqa yomg'ir yog'ayotgani yo'q. Ko'chada naq
Fojia! Hey! Hey, hey! Hey, bu ne ahmak be? Ahmaksız joyda. Alo. Alo. Doktor. Kim bu? Bu men. Kim? Psikolog Usmon ben. Aa, tanıdım. O'zimga hantal qo'ygan edim. Ha, tushunarli. Unda dorilaringizni iching. Ha? Dorilaringizni iching. Yaxshi uxlashingiz uchun uyqu dori iching. Bormi dorilaringiz? Var mı? Ha, var. Juda soz. Tezroq sog'ayib keting. Hayır. Alo. Alo. Qiziq. Biz shunda turaveramizmi? Jim, u hali ketmagan bo'lishi mumkin. Qiziq. U qanday qilib 3 soatdan beri jim turishi mumkin? Biz o'talayapmiz-ku. Yuramaganini qarang-a. 2 kundan beri keladi. Nima bo'ldi? Xavotir olmang. U ketib bo'pti. Koridorda hech kim yo'q ekan. Vaqtimiz juda ham qiziqarli o'tdi-ya qizlar. Maza qildik. Ha, buvim kelsa, undan ham maza qilamiz. Qizlar, men buvimning shkaflarini tartibga keltiraman. Shohida esa oshxonani yig'ishtiradi. Umida, o'rgimchakka ovqat berasan. Xolida, sen esa bularga suv qo'yasan. Men bu shokoladlarni qanday joyga qaytaraman? Yig'lama, menda zo'r fikr bor. Qayerdadir plastin ko'rgandek bo'lgandim. Dadajon, tuzalib ketganingizdan biroz xursandmiz. To'rt yillik. Yeymiz. Voy, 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 meni asallarim, shakarlarim, navbatlarim. Mana, men sizlarga shirinliklar olib keldim. Marhamat, olinglar, yenglar. Chunki sizlar uyimni saramjon, sarishta qilib turdinglar. Ha. Ha. Meni qizlarim sarishta. Bilasizmi? Men bularni ketishimdan oldin bermoqchi edim, lekin shoshib ulgura olmadim. Osh bo'lsin, yeyinglar. Juda ham shirin. Gapirma. Boshqacha yo'qmi? Maza qilib yeyapsizlar, menga ham bir dona ber. Yo'q! Haligi, siz endi tuzaldingiz, sizga mumkin emas, demoqchi edim. Oy! Esim kursun, ahir men de o'likdan tayyorlangan kompot bor edi, hozir. Yo'q, kerak emas, ichmayman. Sizga kim kerak o'zi? Yoqdimi? Yo'q, yo'q, yoqmadi, yoqmadi. Yoqmadi. Yoqmadi.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu Usmon Po'latovichning xonadonlarimi? Adashmadimmi? Yo'q, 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 adashmadingiz. Usmon Po'latovich men bo'laman. Sizni o'g'lingiz meni o'g'limni kaltaklabdi. Qandaydir tushunmovchilik bo'lsa kerak. Meni o'g'lim yo'q. Ha, unda Umid kim? Umid? Umidi bo'lsa kerak. Ha, mana o'zi ham. Chiq. Umida, qizim, bu ayol shikoyat qilib ketdilar. Sen bularni o'g'illarini kaltaklaganmishsan. Yo'q, men hech kimni kaltaklamadim. Ana ko'ryapsizmi? Hech zamonda ayol kishi erkak kishini kaltaklaganini ko'rganmisiz? Undan tashqari shu qizaloqdan shunday narsalar chiqishi mumkinmi? Axir bu nimjon qiz bola bo'lsa, qarang, hattoki puf desam uchib ketishi mumkin. Ko'ryapsizmi? Bu xafa qiladiganga o'xshamaydi. Albatta. Meni o'g'lim oxirgi payt ko'p yolg'on gapiradigan bo'lib qoldi. Men unga ko'rsatib qo'yaman. Kaltak ish qanday bo'lish. Yaxshi qoling. Salomat bo'ling. Bo'lyapti umidi senga. Nima? U seni kalaka qildimi? Yo'q. Nima qildi? U shunchaki gapimga quloq solmagandi. Voy Umida, Umida. Shu arz-marz narsaga ham o'g'il balani urishing shartmi? Dada. O'tgan kungi bola bor-ku, Asad. U menga judo bo'yicha bir nechta usullarni o'rgatishimni so'ragandi. Nima? Oyisidan kalta yemaslik uchunmi? U men bilan do'stlashmoqchi bo'lsa-chi? Do'stlashmoqchi bo'lsa, qizim, sen qizlarim orasida eng latofatlisi. Eng go'zali, eng sohib jamali o'zingsan-ku. Buni qanday aniqlasam bo'ladi? Aniqlash juda ham oson, qizim. U o'zini seni oldingda birinchidan noqulay his qiladi. Ikkinchidan gaplarida chalkashlik boshlanadi. Uchinchidan seni ko'rgan o'g'il bola albatta dodirab qoladi. Nimagaligini o'zing bilsang kerak. Sizdan foyda yo'q shekilli. Ketdim. Sojidadan so'rab ko'raman. Yangi futbolkam qalay? Oldingisidan farqi yo'q-ku. Nimaga endi? Oldingisi Ronaldo edi. Hozirgisi esa Messi, Messi, Messi. Oldin Asad bilan do'stlashganimda ham Ronaldo edi. Hozir esa Messi. Asad, sening mushting bilan tanishgan paytda demoqchimisan? Osh, nima gap? Umidani mushti bilan yana kim tanishdi? Hech kim. Unda men bemalol ishga ketaversam bo'ladi. Kutilmagan mehmonlar bo'lmaydi. Do'ppi,
tiktim ipakları tillodan. Tillodan! Kızlar, kızlar, kızlar! Bilesin ama, ne işin akı kursam ben? Menge bu horoğu çıptı bir iş yaptı. Maktabda en zor normatif topşırganım için. Zor he! Bir o internette okurken ma! Şimdi fakat yine dedemini kondurup, ruhsat namaya kol koydursam, buldu. Kızık. Buxorodan hammani bu yerga o'qishga jo'natsa, nega seni u yerga yuborishyapti? Muvozanatni saqlash uchun. Demak, sen ketyapsan? Ha. Men sen uchun juda ham xursandman. Sinfdoshlaringchi, sog'inmaysanmi? Nimaga endi sog'inaman? Balki sog'inmasman. Asadchi. Men unga aytgandim, 50 ta anjumanga qilsang, qo'laman deb. Demak, aniq ketasan, qolmaysan. Opa, opa, Xolida opa, Umida opa, min tokchalardagi shkaflarni egallayapti. Tokchamni? Shkafimdagi tokchamni? Xolidami? Nima? Umidani ketishiga yo'l qo'ymang. Assalomu alaykum, sog'inatuvchi. Qarang, sizga 4-chi marta salom berishim. Xullas, siz oldingizga bir bola kirmoqchi. Aminmisiz? Mana. Rahmat, Lobarxon. Assalomu alaykum. Umidaga ruxsat bermang. Va alaykum assalom. Nega unga ruxsat bermasligim kerak? U axir judoni biladi-ku. Bilishingizni bilaman. O'tir. Asad, bilasan mı? Sen Umida bilan umuman boshqa odamsizlar. Eng qizig'i choragingda jismoniy tarbiyadan faqat 3 bor. Umidada esa buning aksi. Faqat jismoniy tarbiyada 3 yo'q. Men erkakman. Ikkalamizni ham o'rnimizga o'qishga kuchim yetadi. Asad. Eng muhimi asabiylashma. O'zingni bos. Chuqur-chuqur nafas ol. Senga qanday qilib tushuntirsam ekan? Sizlar hali juda ham yoshsizlar. Qanaqa qilib aniqroq aytsam ekan? Hali balkim taqdiringlar boshqa bo'lar. Hali taqdiringlarda sizlarni oldinglarga boshqa odamlar kelib qolar. Shuning uchun Asad taqdirga tan ber. U hech qayerga ketmaydi. U menga agar 50 marta anjumaniya qilsang ketmayman degan. Mana qarang. Qarang. Bir. Sakkiz marotaba zo'rg'a. Kecha sakkiztadan kamroq edi. Menga yana 3 kun kerak.